Rekordlar haqida ma'lumot berishni davom ettiramiz. Dunyoda eng uzun burun kimga tegishli bilasizmi? Ushbu nominatsiya bo'yicha rekord medalini 1949-yilda Turkiyada tavallud topgan va hozirgi kunda ham shu mamlakatda istiqomat qiluvchi Mehmet O'zyurek egallagan bo'lib, uning rekordi 2010-yil 18-martda Italiya poytaxti Rimda qayd etilgan. Mehmetning burnining uzunligi 8.8 sm tashkil etadi. Yaqinda uning rekordi yangilandi degan xabarlar tarqaldi. Aytishlarga qaraganda pokistonlik Fayzan Akha burnining uzunligi 12.19 sm bo'lib, u Mehmet rekordini yangilaganmish. Ammo bu xabarni Guinnessning rekordlar kitobi mutaxassislari rasman rad etishdi. Demak, rekord medali Mehmetda qoldi.